Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar, sizlar bilan efirda yana Shavkat Azimov. Bugungi darsimizda o'tgan dars va'da berganimiz kabi tekis shakllanuvchan harakat haqida gaplashib o'tamiz. Tekis shakllanuvchan harakat qanday harakat? Esingizda bo'lsa, o'tgan safar tekis o'zgaruvchan harakat haqida gapirgandik va tekis o'zgaruvchan harakatning o'zi ikkita turga: tekis tezlanuvchan va tekis shakllanuvchan harakatga bo'linadi degan edik va shundan tekis tezlanuvchan harakatni darsimiz mobaynida ko'rib o'tdik. Ana endi bir marta tekis o'zgaruvchan harakatni ta'rifini eslab o'tsak. Tekis o'zgaruvchan harakat bu jism teng vaqtlar oralig'ida tezligini bir xil qiymatga o'zgarishi edi. O'zgarish deganda biz bu ortishni ham kamayishni ham nazarda tutadi degan edik va tekis tezlanuvchan harakatda aynan tezlik bir xil vaqt oralig'ida bir xil qiymatga oshib borishligini aytgan edik. Tekis shakllanuvchan harakat esa xuddi shunga teskari bo'lgan, ya'ni vaqt birligi ichida yoki teng vaqtlar oralig'ida jismning tezligi bir xilga kamayib borsa, bu tekis shakllanuvchan harakat bo'ladi. Qo'yish buni misol bilan ko'rib o'tadigan bo'lsak, ya'ni o'tgan safar ko'rganimizga teskari ish, mana A nuqtadan dema harakatni boshladi jism B nuqtagacha bo'lsa, mana qarang, bu yerda bitta va ikkita nuqtaga ajratadigan bo'lsak, mana bu yerda misol uchun avtomobil tormozlanyapti deylik. A nuqtadan harakatni boshlagan paytda keling tezligi V0 deydigan bo'lsak, 15 metr taqsim sekund bo'lsa, ya'ni tormozlanishdan oldingi tezlik 15 edi. Bilamiz, avtomobil tormozlansa tezligi borgan sari kamayib, oxirida to'xtab qoladi, to'g'rimi? Demak, boshlang'ich tezlik 15, mana bu nuqtaga kelganda, masalan, buni V1 tezlik desak, 10 bo'lib qoldi. Mana bu nuqtaga kelganda tezligimiz 5 metr taqsim sekund bo'lsa, oxirgi B nuqtaga yetib kelganda tezligimiz keyin V3'imiz 0 bo'ldi, ya'ni to'xtadi. Bu tekis shakllanuvchan harakat. Nima uchun tekis shakllanuvchan harakat desa, teng vaqtlar oralig'ida, teng vaqtlar keling mana bunisini 1 sekund deymiz, bu yerdan bu yergacha vaqt oralig'i bunisini ham 1 sekund deymiz va bunisini ham 1 sekund deb olamiz. Mana bu vaqt oraliqlari. Va tezlikning o'zgarishi bir xil bo'lyapti. Ya'ni delta V'imiz qancha bo'lyapti? 15 da 10 edi. Bu yerda delta V'imiz bizlarga minus 5 bo'lyapti. Umuman olganda hozir 5 deb ketaylik, hozir chalg'imaylik minusiga. Bu yerda ham demak tezlikni o'zgarishi 5 ta, ya'ni 5 taga kamayyapti. Keyingi 1 sekundda ham yana delta V'imiz 5 taga kamayyapti. 5 ta, 5 ta, 5 ta. Bu men 5 ta deb misol tariqasida aytyapman, albatta har doim 5 ta bo'lmaydi. Demak, bir xil vaqt oralig'larida tezlikning qiymati bir xilga kamayib boryapti. Bundan hozir delta V ni aytgan edikki, oxirgi tezlikdan boshlang'ich tezlikning ayrilganiga teng, ya'ni V dan V0 ni ayrilganiga teng degandik. Bu yerda hozir keyingi tezligimiz boshlang'ich tezlikdan demak kichik bo'lyapti. Shuning uchun ham bu manfiy qiymatni qabul qiladi. Delta V 0 dan kichik qiymatni qabul qiladi. Bu degani delta V o'zi musbat son, ya'ni tezlik musbat songa o'zgaradi, lekin buni minus ishorasi uni kamayayotganligini bildiradi. Tushunyapsizmi? Uni kamayayotganligini bildiradi. Demak, mana bundan inobatga olsak bo'ladiki, bizlarning tezlik o'zgarishimiz V0 dan V ni ayrilganiga teng bo'ladi. Bu yerdagi minus ishora esa tezlikni shunchaki kamayayotganlik ma'nosini anglatish uchun keladi. Tushundingmi? Demak, o'tgan safargidek yana tezlanishimizni formulasini yozamiz. Tezlanishda ismimizga vaqt birligi ichida jismning tezligining o'zgarishi degandik. Tezlanishni A bilan belgilagandik va delta V ni vaqtga nisbati degan edik. Delta V ni o'rniga biz V0 minus V ni ketirib qo'yadigan bo'lsak, bo'lingan T. Mana ko'ryapsiz, bu tezlanishimizni formulasi. Demak, o'tgan safargi ko'rganimizdek, tekis shakllanuvchan harakat uchun ham bir qancha formulalarni yozamiz. Mana bu nazariy qism tushunarli bo'lgan bo'lsa, demak formulalarni bemalol yozsak ham bo'ladi. O'tgan safar tekis tezlanuvchanda ko'rganimiz kabi, tekis shakllanuvchan ham tez-tez formulalarini yozib ketaveramiz. Vaqtni ko'p olmaymiz. Shubhat aytib o'tmoqchiman, darslarni tunda olishlikka majbur bo'lyapman. Ozgina qorong'ulik qilayotgan bo'lsam ma'zur tutasiz, chunki kunduz kuni vaqtim bo'lmayapti. Sizlar uchun vaqt ajratib darslarimni o'tib berishlikka harakat qilyapman. Shuning uchun ozgina qorong'u bo'layotgan bo'lsa,
oldindan ma'zur tutasiz degan umiddaman. Demak, ketdik. Birinchi formulamiz bu albatta tezlanish formulasi. I imiz barobar sekinlanuvchan harakatda hozir ko'rganimiz v0 minus v taqsim t bo'lar ekan. Tezlanuvchan harakatda esingizda bo'lsa v dan v0 ni ayirganimiz bo'lar edi. Ikkinchisi bu biz bilgan mana bu yerdagi tezlikni topish formulasi. V barobar v0 minus a t bo'ladi, to'g'rimi? Buni men o'tgan safar ham aytgandim. Bu qanaqa tezlik degandim? Oldingi darsda buni oniy tezlik ham degan edim, esingizda bo'lsa. Ya'ni ayni shu vaqtdagi tezlik, ya'ni misol masalalarda sizlarga oniy tezlikni toping desa, aynan mana shu tezlik haqida gapirayotgan bo'ladi. Demak, bu oniy tezlik. Xo'sh, keyingi formulamiz bu o'rtacha tezlik formulasi. O'rtacha tezlik formulasi deyarli o'zgarmasdan saqlanadi. O'sha holatda bo'ladi. Ya'ni o'rtacha tezligimiz tekst tezlanuvchanda ham, tekst sekinlanuvchanda ham o'zini holatini o'zgartirmaydi. V plus V0 taqsim 2 yoki V0 plus V taqsim 2. Keyingi formulamiz bu yo'l formulasiga bog'liq SV o'rtacha ko'paytirilgan T edi. Bu ham universal formula degan edik. Aynan shu formula orqali qolgan formulalarni keltirib chiqaramiz dedik. Mana 5-sini s barobar v o'rtachani o'rniga bu formulani keltirib qo'ysak bo'ladi. V0 plus v taqsim 2 karra t. Mavzudagi formulalarni birini keltirib chiqaraveramiz. Demak, birinchisi bu keling mana bu yerda o'rtacha tezlikni sherik formulasini yozmaya qo'yibman. O'rtacha tezligimiz demak v o'rtacha teng edi v0 plus v taqsim 2 bo'ladigan bo'lsa, bu yerda v ni o'rniga mana bu oniy tezlik formulasini keltirib qo'ysam bo'ladi. V0 plus v ni o'rniga v0 minus a t ni keltirib qo'yamiz. Bo'lingan 2 teng. Bu yerda demak 2 ta v0 minus at bo'lingan 2 va teng har birini 2 ga bo'lib yuboradigan bo'lsam menga v0 minus at taqsim 2 qoladi, to'g'rimi? Demak, bu ham o'rtacha tezligimizning formulasi. Esingizda bo'lsa, shuni yonidan yozib qo'ya qolay. Esingizda bo'lsa, v o'rtacha tezligimizni tekst tezlanuvchan uchun yozganimiz v0 plus at edi. Bunda esa v0 minus at taqsim 2 qolyapti. U yerda plus at taqsim 2 edi tekst tezlanuvchanda. Demak, shunga asosan yo'lning keyingi formulasini yozamiz uni. S barobar umumiy universal formulamiz v o'rtacha karra t barobar v o'rtacha tezligimizni aynan shuni qo'yadigan bo'lsak v0 minus at taqsim 2. Demak, shuni yana mana bu vaqtga ko'paytiryapmiz. Qavsni ochib chiqadigan bo'lsak, birma-bir v0 t minus a t kvadrat taqsim 2 bo'lar ekan. Bu ham yo'limizni eng ko'p ishlatiladigan formulalardan biri. Buni ham yodlash kerak. Keyingi darslarimizda aynan mana shu formulalarni grafik usulda qanday qilib yozish mumkin, qanday qilib keltirib chiqarishlik mumkinligi haqida yana ko'rib o'tamiz. Hozircha esa formulalarni o'zini yodlab o'rganib olamiz. Keyin esa ularning asosiy mazmun mohiyatlariga o'tamiz. S barobar, demak, asosiysi v0 t minus a t kvadrat taqsim 2. Bu yerda tekst tezlanuvchanda mana bu ishoramiz plus edi. Shundaymi? Yana xuddi o'tgan safargidek mana bu yerdan t vaqtni topamiz. V0 minus v taqsim a bo'ladi. Shundaymi? T bilan a'ning joyi o'zgaradi. Va bu yerda yana s barobar v o'rtacha ko'paytirilgan t teng bo'ladi o'rtacha tezligimizni o'rniga qo'yish. Mana bu formulamizni keltirib qo'yamiz. Ya'ni v0 plus v taqsim 2 ko'paytirilgan vaqtimizni o'rniga mana bu ifodamiz. V0 minus v taqsim a teng bo'ladi. Mana bu yerdan yana matematikadagi qisqa ko'paytirish formulamiz a plus b a minus b ga o'xshash kelyapti va bu yerda demak hosil bo'lyapti v0 kvadrat minus v kvadrat taqsim 2 ta a hosil bo'lyapti. Bu ham bizda eng ko'p ishlatiladigan yo'l formulalaridan hisoblanadi. Mana bu yerdan 7-chi formula deb yozib qo'yaman. S barobar v0 kvadrat minus v kvadrat taqsim
2 a bo'lar ekan. Tekis tezlanuvchan harakatda mana bu yerda v kvadratdan v0 kvadratni ayirardik. Bu yerda esa v0 kvadratdan v kvadratni ayiryapmiz va bu yerda umumiy ma'no shunday kelib chiqadiki, s masofamiz manfiy bo'lishligi mumkin emasda. S masofa hech qachon siz minus 10 metr yurdim demaysiz-ku, to'g'rimi? Shuning uchun ham bu yerda tekis shakllanuvchan harakatda boshlang'ich tezlikning qiymati keyingi tezlik v tezlikni qiymatdan katta bo'lganligi uchun ham o'zi mantiqan olib qarasa, formulamiz mana shunday ko'rinishga kelishi kerak edi. Demak, umumiy hisobdagi tekis shakllanuvchanga tegishli formulalar mana shular. Agar yana biror bir formulalar, demak, qo'shimcha bo'ladigan bo'lsa, keyingi darslarga qo'shib sizlarni e'tiboringizga havola etib boramiz. Demak, hozircha esa mana shular. O'rganing, ilm izlang, ilm talabida bo'ling. Demak, kanalimizda, Telegram kanalimizda guruh tashkillashtirish, demak, niyatida turibmiz. Mana shu guruhga tashrif buyuring. Misol masalalarni ham yechimlarini sekin-sekin birgalikda ko'rib borishlikka harakat qilamiz, bir-birimizni qo'llab-quvvatlagan holatda. Demak, men ham bo'sh vaqtimda sizlar uchun video darslar tayyorlashlikka harakat qilaman. Tunda bo'lsa ham, tongda bo'lsa ham sizlarga video darslar tayyorlab, demak, sizlarni o'qishingiz uchun ayni kerakli bo'lgan ma'lumotlarni yetkazib boraman degan umiddaman. Demak, keyingi darsda ko'rishguncha, hozircha salomat bo'ling. Xayr.